Ozod. Voy. Ko'r, mana palatka shu buzilib ketibdi. Tur, tur, tur. Shamol, lamsi qani? Voy, onasini emsa. Anaqa uchib ketibdi, zonti uchib ketibdi. Oo. Mana hozir nimadir bo'ladi bu. Qozonni qopqog'i qani? Mana qani? Voy bolalar. Turinglar, ey. Zontilar uchib ketibdi, palatkalar uchib ketyapti. Woo! Qaltiryapman deyman. Mashinamiz qirilibdi. Va. Syurpriz! Cho'l hayoti. Ay, mana bu yirtilibdi-yu, oson. Qochib tur. Okey, kechqurun birdan beri shu ahvol. Hali tinmagan. 35. Shamoli tezligi 35. Nima qilamiz? Uyga ketamizmi? Nima qilamiz, o'rtoqlar? Ketamizmi? Nima qarang? Uy. Nimaniki bu? Qo'rquvmi? Kecha issiq edi. Hop, hozir ketdik ham deyli. Benzin yo'q-ku. Voy. Bor. Mana adrenalin. Tomoq ham kesibdi. Biz shunaqa qiziq narsa xohlayotgandik, lekin bunchalik emas. Bu qiyin. Bu qo'rqinchli bu. Yaxshi ham toshni ushlab turibdi ancha muncha borku. Shamolda buni to'g'irlab bo'lmayapti. Endi shamol tilishini kutamiz. O'sha o'rish kerak ekanda. Xullas ahvol mana shunaqa. Shamolda palatkani to'g'irlab bo'lmadi. Okey, yomon chang botdi. Ana sho'r chang. Mashinani qarang, o'sha bir pastda. Ana qarang. Nima gap? Ketaylik. Qalaysasa? Ketamizmi? Zo'ntilarimizni qaranglar.